Bugünkü kişiler, bugünkü kişiler. 2. Ağustos. Ayrıca bu adam yattı Moskova'dan ki pulu buna ten yok havası. Tam o kona buldu lakin. Okat yok, tam o kona da okat buldu. Lakin ne de okat bugün yok. Okat maaşı yoldan kettik yok buradaki. Bizimizin hobide fura açız. Topurla bir kettik yok okat. Bu şeyler... Sen bu tamir komadı bir de. Yaşaş kem ulaş komadı. Hemen büyüğe de okatı tüge yapıyor. Tamam lan azim şimdi. Sokmasam diye. Bunlar adam ki, lekimizi hamledar ayollar adam bas mı? Uzbek ayollar adam bas mı? Östülde oturgenler, deputatlar, sizlerge bu halk fakat sayılığı kerar mı? Ben öyle yapmam, ben öyle yapmam, yerdeki sayılığı yakın, kaç partiyi olsa uzun bir namzatı mı gerek? Kaç partiyi? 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 O'zbekiston elchixonasiga, tashqi ishlar vaziriga, O'zbekiston davlatiga, mana shunday 700-800 ta odamdan bitta murojaat, ham iltimos, ham talab. Shu bugun kech paytgacha kutiladi, kutamiz deyishyapti odamlar, to'g'rimi? To'g'ri! Agar bizga bugun ertani ichida biron bir yangilik berilmasa, ertaga hamma sumkasini ko'tarib chegara tomon yuramiz. Bo'ldi, hammani sabri tugadi. Odam ajratish, odamlarni toifaga bo'lish boshlanib ketdi. 30 ming, 40 ming. Hech qanday ta'bir qolmadi bu yerda. Yashash kerak emas, qolmadi. Hammani buyurdi, o'pkasi tugayapti. Hammalar azim shuni so'qmasam de. Bugun bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa kechki payt yurish turadi. Ketamiz bedan. Vokzal atrofidagilar. Bugungi kishilar, bugungi kishilar. 2. Avgust. Vokzalda 200-300 ta odam yotdi Moskvadan kelgan pul bilan tayyor havasi. Bu yerda 8 ta yo'l kishi abaratda ularni pulni chiqarib havas ketadi O'zbekistonga. Mana bu yerda short tushmoq qolib ketaradi. Bizamiz hamma joyda. O'zbekistondagi ota-onalarga ham tegishli. Assalomu alaykum O'zbekiston xalqi, xalqi. O'zbekiston davlati va stulda o'tirganlar, meni eshitinglar. Ochinglar mana shu yerda, ochinglar xalqqa keling. Mana zimniy qishda o'zlari askarlar o'zlariga sharoit qilib mana zimniy xonalarni qo'yaldi. Zimniy xonalarni qo'yaldi. Mana zimniy xonalari. Askarlar 60 kg zabardast askarlar, ruskiylar mana zimniy o'zlariga palatka qo'yaldi. Zimniy. O'sha havo sovidi. Havo sovidi. Bular odam ku, lekin bizni homilador ayollar odam emasmi? O'zbek ayollar odam emasmi? Stulda o'tirganlar, deputatlar, sizlarga bu xalq faqat saylovda kerakmi? Faqat saylovda kerakmi? Aytinglar. Saylov kelganda gazni yoqib beramiz deysizlar. Pensiyalarni, oyliklarni oshiramiz deysizlar. Sizlarga faqat shu saylovda xalq kerakmi? Aytinglar. Xalq kerak faqat saylovdami? Bu safar qiynalgan paytda sizlarga kerak emasmi? Bizga mana o'sha zimniy sharoitlarni qo'yib oldi, kameralarni qo'ydi o'zlariga. Hamma sharoitlar qamoqxona bo'ldi, lager. Ovqat yo'q, qamoqxonada ovqat bo'ladi, lekin menda ovqat bo'lgan yo'q. Ovqat mana shu yo'ldan ketayotgan furadagi. O'zimizni hobida furachi topirlab berib ketyapti ovqat. O'shalar umrlari uzoq bo'lsin, oilasini esolaman, har bir safarda uyga yetib olsin. O'sha topirlab nima berib ketgan bo'lsa, o'sha topirlab. Lekin bizni davlatimizga biz kerak bo'lmayapmiz hozir. Davlatimizga kerak bo'lmayapti hozir. Men o'ylayapman, men o'ylayapman. Ertaga saylov yaqin. Qaysi partiyaga olsa o'zimni nomzodimni beraman. Qaysi partiya? Qaysi qilgan yaxshilikka bitta g'orga kirib o'ylash kerak. Qaysi qilgan yaxshilik uchun bitta g'orga kirib o'tirib o'ylash kerak. Hech qanaqa yaxshilik qilgan yo'q bizni partiyalar. Bizni stolda o'tirganlar. Biz Jaloliddin biz temirlarning avlodimiz, o'zbeklar. O'zingni o'zing sharmanda qilyapsan. O'zing 15 kun bo'ldi. 15 kun bo'ldi. Bet hech qanaqa kasal yo'q. Kasal bo'ladi yaqinda. Qanaqa kasal bo'ladi? O'zim duxobga kasal emas, yurak kasal bo'ladi. Motor ovqatlanishdan. Oyoq og'riq bo'ladi, yillikka kirganlardan o'tganlar. Shamollash bo'ladi, gripp bo'ladi. Bet hech qanaqa kasal bo'lmaydi. Koronavirus bo'ladi. Lekin bet shamollash bo'ladi betda.
o'zim ilon ko'rdim o'sha yerda 20 metr 30 metr nariyoqda. Lekin masjidga ham bugun kirib keldi ilon, qora ilon. Qora ilon masjid. Bitta odamni cho'qsa u odam o'ladi. Lekin bu yerda shunaqa sharoitda yashayapmiz biz. Stolda o'tirganlar o'ylanglar. Men bu kunlarda, yo'qlar unutasizmi bu kunlarni? Hech kim unutmaydi bu kunlarni. Hech kim unutmaydi. Ertaga saylov kelyapti. Yaqinda keladi. Odam o'ylanglar, shuncha odam kimga? Bularni oilasi orqasida oilasi bor. Kimga azob beradi? Kimga azob beradi? Hech kimga. Kimga? Hech kimga. Hech kimga azob beradi. Yegan noningni halollaylar. Mardan beri insofsizlar, mardan beri bu allat kes odamni. Ertaga ochiladi, narga ochiladi. Mana avgustda ochiladi, qani ochilgani, ey insofsizlar. Insof bormi sizlarda, ey? Voldan mo'gamizsizlar sizlar, itlar. Uyasiyo. Yazda olib ketish harakat qilinglar.